Assalomu alaykum. Football Time kanaliga xush kelibsiz. O'zbek va jahon futboliga oid eng so'nggi va qiziqarli ma'lumotlarni aynan siz Football Time kanalida topishingiz mumkin. Buning uchun esa bizning kanalga a'zo bo'ling va like tugmasini bosishni unutmang. Hakamlarni moddiy manfaatdor qilish evaziga og'dirishga uringani uchun nasab jarimaga tortildi. O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi tartib-intizom qo'mitasining navbatdagi yig'ilishi bo'lib o'tdi. Unga ko'ra Nasab professional futbol klubiga nisbatan intizomiy choralar qo'llanildi. Nasab professional futbol klubi vakili tomonidan klub manfaatini ko'zlab 2020-yilning futbol mavsumida hakamlarni o'z tomoniga moddiy manfaatdor qilish evaziga og'dirishga uringani uchun UEFA intizom kodeksining 5.26 bandiga muvofiq futbol klubi 50 million so'm jarimaga tortildi. Mazkur qaror UEFA tomonidan rasmiy tarzda e'lon qilingan kundan boshlab kuchga kiradi. Kantega APLdan takliflar kelib tushmoqda. Sababi Tottenham Inter bosh murabbiyi Antonio Conteni Londonga jalb qilishga urinib ko'radi deya xabar tarqatmoqda italiyalik jurnalistlar. Shu asnoda Conte ham keyingi mavsum Interda qolish qolmasligini aytmagan. Antonioning Milan klubi rahbariyati bilan kelishmovchiliklari mavjud. Shu sababli u ish joyini o'zgartirishi mumkin. Eslatib o'tamiz, Antonio Conte boshchiligida Inter 2020-2021 yil mavsumida Italiya chempioni bo'ldi. Messi jarimaga tortilishi mumkin. As xabarga ko'ra Barcelona hujumchisi Lionel Messi koronavirusga qarshi kurash qoidalarini buzgani tufayli jazolanishi kutilyapti. U 60 ming yevro miqdorida jarima to'laydi. Messi 3 may kuni Ispaniya chempionatining so'nggi bosqichi oldidan futbolchilarni o'z uyida bir dasturxon atrofida to'plagan. Xabar qilinishicha kechki ovqatga 50 ga yaqin kishi tashrif buyurgan. Aslida ko'pi bilan 6 kishiga ruxsat berilgan. Ko'ramiz, Messi bu jarimadan qay darajada qutulib qoladi yoki jarimani to'laydimi? Peter Huistra paxtakorning moliyaviy holati avvalgidek emas. Shu bois yoshlarga ko'proq e'tibor beramiz. Toshkentning paxtakor jamoasi Superliganing 7-chi turida Yaypanda to'ron mehmoni bo'ldi. O'yindan keyingi matbuot anjumanida jamoa bosh murabbiyi Peter fikrlarini bildirib o'tdi. Toronga ajoyib o'yin uchun rahmat aytaman. Ular juda yaxshi stadionga ega ekan. Maydon maysasi ham yaxshi holatda. Infratuzilmasiga katta e'tibor qaratayotgan klublarning ko'payishi Superliga uchun foydali bo'ladi deb o'ylayman. Bevosita o'yinga to'xtaladigan bo'lsam, birinchi bo'limda tashabbus biz tomonimizda bo'ldi. Ko'plab vaziyatlar yaratdik va hakam tomonidan belgilangan penaltidan so'ng hisobda oldinga chiqib oldik. Tanaffusdan so'ng bo'shashganimiz bois futbolchilar bir nechta xatolarga yo'l qo'yishdi. Mana shu xatolar hisobni tenglashishga olib keldi. Ushbu goldan so'ng mezbonlar yanada qo'shimcha kuch olib oldinga intilishdi. To'g'ri, bugun maydonning har bir qarichi uchun kurashganini aytib o'tishim kerak. Darvozamizdan to'p olib chiqqanimizga qaramay, keyingi daqiqalarda xotirjam o'yinni nazorat qildik. Raqib darvozaboni ham yaxshi o'yin namoyish qildi. G'alabaga haqli edik deb hisoblayman. Mavsum boshida barcha o'yinlarda g'alaba qozondik. Osiyo chempionlar guruh bosqichida esa bitta o'yinda mag'lubiyatga uchradik. Oxirgi yillardagi va bu mavsumdagi paxtakor o'rtasida farq bor. Tarkibning yetakchilar tark etishdi. Moliyaviy jihatdan oldingidek emasmiz. Shu bois ko'proq yoshlar bilan ishlab, ularning darajasini ko'tarishga harakat qilamiz. Bu menga yoqadi. Paxtakorda juda yaxshi akademiya bor. Osiyo Chempionlar Ligasida ham o'zlarining sifatlarini ko'rsata olishdi. Deya o'z fikrlarini bildirib o'tdi Peter Huistra. Manchester United va Liverpool o'rtasidagi qoldirilgan o'yin sanasi ma'lum bo'ldi. Angliya Premier Ligasi Manchester United va Liverpool o'rtasidagi qoldirilgan uchrashuv sanasi e'lon qilindi. Unga ko'ra ushbu qarama-qarshilik 13 may kuni bo'lib o'tadi. Dastlab o'yin 2 may kuni o'tkazilishi kerak edi, ammo mankunyanliklar muxlislarining klub egalari Glazerlar oilasiga qarshi noroziliklar tufayli bellashuv qoldirildi. Norozilik aksiyasi payti ishqibozlar stadionga bostirib kirishdi. Shuningdek 12 may kuni belgilangan Manchester United va Leicester uchrashuvining sanasi ham o'zgardi. Mazkur bahs bir kun avval 11 mayda o'tkaziladi. MU chempionat doirasida 33 turdan so'ng 67 ochko bilan 2 o'rinda bormoqda. Liverpool esa 33 o'yinda 54 ochko jamg'argan holda 7 pog'onani band etgan. Chelsea Yevropa Chempionlar Ligasida chempion bo'lish uchun 250 million funtga futbolchi olyapti. Chelsea UEFA Chempionlar Ligasining finalga yo'llanma olgandan keyin klub rahbariyati jamoa oldiga bosh sovrinni qo'lga kiritish vazifasini qo'ydi.
Buni amalga oshirish uchun klub yozgi transferlar vaqtida qariyb 250 million funtga 3 nafar super futbolchini oladigan bo'lyapti. Chelsea xo'jayinlari Thomas Tuchelning ishidan qoniqmoqda va undan jamoani har mavsum nufuzli sovrinlar uchun kurashishga tayyorlashni talab qilyapti. Birinchi navbatda Chelsea rahbariyati Borussiya yarim himoyachisi Jadon Sancho transferini rejalashtirmoqda va angliyalik futbolchi uchun 78 million funt tikishga tayyor. Shuningdek, Interning katta tanaffusdan chempionlikka erishishiga muhim hissa qo'shgan Romelu Lukakuni qaytarish bo'yicha ham ish boshlandi. Buning uchun aristokratlar 5 million funt ajratadi. Sevilyaning ishongan himoyachisi Jul Kunde ham qisqartirilgan ro'yxatdan joy oldi. Bu futbolchini olish uchun 66 million funt sarflanadi. Bundan tashqari yangi transferlarga ketadigan xarajatlarning ma'lum qismini qoplash uchun jamoaga yangi taklif etilgan, lekin o'zini yetarli darajada ko'rsata olmagan Hakim Ziyech va Timo Werner, o'yini pasayib ketayotgan Timmy Abraham kabi futbolchilar sotib yuboriladi. Liverpool agar klub Chempionlar Ligasiga chiqa olmasa ham, klubni saqlab qoladi. Liverpool bosh murabbiy Jurgen Klopp hatto Merseysaydliklar Chempionlar Ligasiga yo'llanma ola bilishmasa ham ishlashda davom etadi. Eslatib o'tamiz, klub Angliya jamoasida 2015-yildan beri ishlab keladi. Tomonlar o'rtasidagi amaldagi shartnoma 2024-yilning o'rtalariga qadar mo'ljallangan. Liverpool klub qo'l ostida Chempionlar Ligasi va APLni yutdi. Merseysaydliklar Angliya chempionatining joriy mavsumida 33 o'yindan so'ng 7-chi o'rinda borishmoqda. A seriya skautlari Shomurodovni maqtayapti. Yozgi transferlar oynasi ochilishiga qisqa muddat qoldi. Mutaxassislarning ta'kidlashicha, joriy mavsum yakunlanishi bilan Rossiya Premier Ligasida o'zini ko'rsatayotgan futbolchilarga Yevropa klublaridan odatdagidan ko'proq e'tibor qaratilishi kutilmoqda. Ayniqsa Italiya jamoalaridan alohida faollik kutilyapti. Bunda Eldor Shomurodovning hissasi katta bo'layotganini alohida e'tirof etish kerak. O'tgan yilning yozidan beri Rossiya chempionatidan A seriyaga 4 nafar futbolchi yo'l oldi. Lokomotiv yulduzi Aleksey Miranchuk Atalantaga, Rostovning asosiy hujumchisi Eldor Shomurodov Jenovaga, Spartakda o'zini ko'rsata olmagan Aleksandr Kokorin Fiorentinaga va CSKAda o'yini ochilmagan Adolfo Gaych Benevintoga taklif etildi. A seriya skautlardan biri Aleks Velikih ayni paytda Italiya klublari Rossiya Premier Ligasining qaysi futbolchilarga qiziqayotgani va buning sabablari haqida gapirdi. Uning aytishicha, birinchi navbatda Rubin yetakchisiga aylangan Gruziya terma jamoasi yarim himoyachisi Xvicha Kvaratskhelianing xaridori ko'p. CSKAning xorvatiyalik legioneri Nikola Vlashich ham anchadan beri katta klublar nishonida bo'lib turibdi. Zenit g'alabalarini ta'minlayotgan bu yilgi chempionat to'purari Eronlik Sardor Azmun ham 2 yildan beri o'ziga bo'lgan qiziqishni saqlab turibdi. Shuningdek, Italiya skautlari CSKAda yosh futbolchilar Konstantin Maradashvili va Igor Divayev, Vadim Karpovning o'yinlarini ham sinchkovlik bilan kuzatib bormoqda. Rossiya jamoalaridan A seriyaga yo'l olgan futbolchilar orasida o'ziga bo'lgan ishonchni oqlab kelayotgan Shomurodovdir. Buni Aleks Velik ham alohida ta'kidladi. Shomurodovning debyut mavsumida katta muvaffaqiyatga erishayotganini alohida e'tirof etaman. Bu omil ba'zan o'zi o'ynayotgan chempionatda reklama qilinmagan futbolchilarga ham e'tibor qaratish kerakligini ko'rsatmoqda. Shuningdek, futbolchilar uchun ham xorij chempionatlaridagi faoliyatini kamtarroq klublardan boshlagani ma'qul ekanini ham Eldorning misolida ko'rishimiz mumkin, dedi Aleks Velikih. Eldor Shomurodov joriy mavsumda Jenovaning 10 dan ziyod gollarida bevosita ishtirok etdi. O'zbek futbolchisining o'zi A seriyada ilk mavsumda 27 ta uchrashuvda qatnashib, 5 marta to'p kiritdi va bu borada Rossiyadan kelgan o'yinchilar orasida yaqqol peshqadam. Atalanta bilan sovrindorlar qatoridan joy olishga tayyorlanayotgan Aleksey Miranchuk chempionatda 21 ta uchrashuvda o'z nomiga 3 ta golni rasmiylashtirdi. Adolfo Gaych esa Benevintoda 11 bor maydonga tushib, bir juft golga mualliflik qildi. Aleksandr Kokorin Fiorentinada o'zini ko'rsata olgani yo'q. U atigi 3 ta o'yinda qatnashdi xolos. Jenovada mavsumni muvaffaqiyatli o'tkazayotgan Eldor Shomurodovga yozda boshqa jamoalardan taklif bo'lishi kutilmoqda. Hamyurtimizga qishki transferlar vaqtida Juventusdan qiziqish bo'lgani, Turin super klubi Shomurodov masalasida Jenovaga bog'langani haqida ko'pchilik yaxshi xabardor. Keyinroq katta o'zgarishlar arafasida turgan Juventus hali ham Shomurodovni o'z nishonida ushlab turgan to'g'risida ham ma'lumotlar chiqdi. Nima bo'lgan taqdirda ham Shomurodov o'z o'yini bilan Rossiya futbolida pishgan futbolchilar Yevropaning kuchli beshlik chempionatlari jamoalarida ham o'ynay olishini isbotlab berdi.